Minecraft, lekin men Java Minecraftda o'ynayman. Bizning maqsadimiz Ender Dragonni zabt etish. Xo'sh, hozir Flat World kerak emas, qasini bonus chest kerak bizga. Keyin bu hech narsa emas, cheat, keep inventory, resource pack, 20 ta mod bor. Xo'sh, biz mana shu Java modni qo'shamiz, survival qilamiz. Oh yeah. Qo'shilmadi shekilli. Qo'shildim. Mayli, hozir kirib ko'ramizda. Java Minecraft qanaqa ekani qiziq. Java Edition Minecraft Mobile Data Lama. O, mana qilib kirilyapti. 30% bo'ldi. Xuddi kompyuterga o'xshab kirilyapti. Java Minecraft shunaqa holatda. Xo'sh. Tezroq kirilsa endi. 80 Surve. Bu yerda sandiq bor ekan. Bu sandiqdan olamiz. Mana Java Minecraft. Xo'sh, hozir men топор olaman. U manaqa ekan inventari. Hozircha bizga daraxt kerak biroz ko'proq. Xo'sh. Yana. Endi tosh topish kerak. Crafting table yasash kerak. Yana o'zim yasasammikin yo har bunaqa kitobdan qilsammikin? Yoki biroz bloklar kerak. Va men bu yerga yetdim. Tosh olishim kerak men. Xo'sh. Endi ko'proq ko'mir olish kerak, temir topish kerak. Xullas, hali ish ko'p. Bitta crafting table yasayman, bitta. Xo'sh, bo'ldi. Endi buni hozir olib bittaga qo'yaman. U tekisroq yer bor ekan. Kon topish kerak. Kerakligi, tushib ketdim. Xo'sh, bu yerda ham yo'q temir. Qayerda bo'lishi mumkin kon? Birinchi yasab olay hali bunaqa nimani. Kirga kerak menga birinchi. Ikki dona tosh olibman men. Vay, o'l. Voy. Bitta toshni amallab topaman endi. Sigirlar, jon sigirlar, kelinglar bu yoqqa, sigirjonlar. Sizlar menga o'pishim kerak. U yaxshi. Xo'sh. Endi bu sigir. Xo'sh. Komment yozib qo'yinglar, sizga qanday versiyada o'ynaysiz, yo qanday versiya yoqadi, Java Minecraftmi yoki Bedrock Minecraftmi? Shuni izohlarda yozib qolinglar, iltimos. Xo'sh, hozircha biz ko'proq tosh olishimiz kerak. Yana konam topish kerak, temir, yana boshqalar. Bu tekis yashil yer ekan lekin. Xo'sh. Fu, vasha ko'payib ketibdi. Kamaytirib olsam yaxshi bo'lardi. Shader bo'lganda. Sigir kerak edi bizga. Xo'sh, endi tezroq nimaga borish kerak? Va qo'ylarni o'ldirish kerak. Bu yoqqa kelsang. Bu yoqqa kel. O'ldi ularga. Xo'sh, Java Minecraft топор kuchli bunda yo kirgan, qilichmi? Javada ko'proq qilich, топор kuchli. Bedrockda qilich kuchli. Bunda hozir Java o'ynayapmanmi? Qasd nima kuchli ekan? Java bu qo'limga qo'yib bo'lmaydimi? Qanday? Java Minecraft bu axir. No. Но hozir Asimodni qo'shaman. Xullas, qo'shdim Asimodni ham. Hozir yana kiryapti. Endi yana 2 soat kutish kerak. Xullas, men yana bitta mod qo'shdim. Java Minecraft, haligi qo'lga факел usha oladigan, chap qo'lga ushadigandan tashqari. U nimani o'zida, Java Minecraft o'zida Ender Dragon'ni zap etolman. Вообще qiyin bo'lib ketadi. Bo'lmasa shuning uchun qo'shdim. Bo'lmasa qo'shmay qolardim. Вообще qiyin bo'lardi Java Minecraft o'zida. Faqat Java Minecraft bilan haligi mod вообще qiyinda. Oddiy nimaga o'xshab mana. Kommi endi u? Aytdim. Xullas, короче, bu bizga narsa sotadi. Gapiryapti bir bolalar. Nima deyapti bu? Qarama. Hey. Chiqasi yetmaydi. Zumrad. Oo, temirli zirhlar berdi menga. Oo. Zo'r narsa berdi. Neyse.